Bugungi yillarda soliq tizimida amalga oshirilgan o'zgarishlar soliq to'lovchilarni rag'batlantirgan holda byudjet tushumlarini oshirishga xizmat qilmoqda. Buning natijasida mavjud tadbirkorlik subyektlarining yangi quvvatlari ishga tushyapti. Qo'shimcha ish o'rinlari ochilmoqda. Muxbirimiz Toshkent viloyatidan tayyorlagan lavha bilan mavzuni davom ettiradi. 2020-yil 1-yanvardan kuchga kirgan yangi tahrirdagi soliq kodeksida qo'shilgan qiymat solig'ining to'laqonli zanjirini shakllantirishga va uning shaffofligini ta'minlash maqsadida bir nechta tartiblar ishlab chiqildi. Unga ko'ra, asosiy vositalar, shu jumladan ko'chmas mulk sotib olinganda qo'shilgan qiymat solig'ini birato'la hisobga olish joriy etildi. Shuningdek, barcha xo'jalik yurituvchi subyektlarga qo'shilgan qiymat solig'i bo'yicha manfiy qoldiqni qaytarish huquqi berildi. O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasining tegishli buyrug'i asosida Toshkent viloyati Davlat soliq boshqarmasida ham qo'shilgan qiymat solig'i ma'muriyatchiligi bo'limi tashkil etildi. Boshqarma xodimlarining navbatdagi o'rganishlari Bo'stonliq tumanida tashkil etildi va tumandagi tadbirkorlarga qo'shilgan qiymat solig'i ma'murchiligini yuritilishida hamda qo'shilgan qiymat solig'i summasi o'rnini qoplab berish xususida tushuntirish ishlari olib borildi. Bugungi kunda Toshkent viloyati Davlat soliq boshqarmasiga soliq to'lovchilardan 274 ta murojaatlar kelib tushgan bo'lib, bo'lim tomonidan ushbu murojaatlarni o'rganib chiqilib, 115 milliard so'mlik qo'shilgan qiymat soliq summalari soliq to'lovchilarga qaytarib berildi. Bo'stonliq tumanidan ro'yxatdan o'tgan Amirsoy mas'uliyati cheklangan jamiyati tomonidan qilingan murojaatlari qisqa muddatda ko'rib chiqilib va mazkur korxonaga 55 milliard so'mlik ortiqcha to'langan pul mablag'lari qaytarib berildi. Chirchiq shahridan ro'yxatdan o'tgan Alkim Tekstil mas'uliyati cheklangan jamiyatiga 5 milliard so'mdan ortiq, Olmaliq shahridan ro'yxatdan o'tgan Elegant Garment Tekstil korxonasiga 4 milliard so'mlik pul mablag'lari qaytarib berilganligini misol tariqasida ko'rsatib berishimiz mumkin. Uchrashuvlarda tadbirkorlik subyektlarining muammolari o'rganilyapti. Uni yechimiga amaliy yordam ko'rsatilmoqda. Albatta, bunday sa'y-harakatlar xususiy biznesni rivojiga, mahalliy budjet daromadlarini oshirishiga munosib hissa qo'shadi.